Ichini chikori порики bor, потолок bo'lgan, ustida koronkalari bor, bollari bor. Bahasi 45 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib beradilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 2026 yil 23 avgust sanasiga ko'ra mashinani tushirdik, ko'rib boraverasiz. Videomizda Damas narxi boradi, ko'rib boraverasiz. Assalomu aka. Navbatdagi mashinamiz Damas. Ostan tushlaman shunday. 4 balon paket qo'yibdi ayna. Toza balonlarda. Yana. 5000 kilometr yuribdi o'zam paket. Yana ichida dahshat ekan, ichini chikori порики bor, потолок bo'lgan, ustida koronkalari bor, bollari bor. Bir monitori kamis ekan. 100% shuncha bo'lgan. 100% shuncha. Tonirovka ruxsatnomalari bor yana. Yana shuncha beton. Yana. Hozir arkadan ko'rsataman yana. Arkadan ko'rinishi. Yana shu teglarini so'raysa, teglarini ham yana yarim metan qo'yilmaning. Hep benzinli mashin. Nechanchi yil? 26. 2026 3 oylik mashin, пробеги 5000. 5000 bahasi. 85. Bahasi 85 million ekan. Undan kelishtirib qaytib berasiz. Undan kelishtirib qaytib berar ekanda. Kredita, bartera Bo'ladi, bo'ladi. bo'ladi. Nechta mashina barter bor? Любой. Telefonni bor. Telefon aytaverasiz. Telefon nomer 94'lü. 94'lü. 497 77 88. 77 88. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar. Asa bo'ladimi? Ha. Navbatdagi mashinamiz Damas. Baronlarni paketini. Yana. Yana saloni. Yana. Eri 41 ming yana yurgan пробег ham oz ekan. Az yillarni so'raymiz. Shu oldidan ko'rinishi. Nechanchi yil? 22. 2022 пробеги 41 ming ichari. 41'ni. 41 kraska Fazla kras. toza. Yurib tekshirib oraverasiz. Bahasi родной mashin. Bahasi 65 million ekan. Undan kelishtirib ham qaytib berar ekanda. Kreditga bartera. Quru naqd pul sotilar ekanda. Naqd pulga qaytib berasizlar yaxshi yurgan. Telefon nomer 94 94 575 575 67 65. 67 65. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar. Neni mashina? Urganch. Urganch shaharning mashina ekan yana. Yana navbatdagi mashinamiz Damas yana. Yana balonlarning holati. Ichini salon ko'rinishi. Порики bor, chikori bor. Yana. Metanlari bor. Tayyor mashin. Yana. Bu nechanchi yil? 25. yil. 2025 пробеги 7000 yürüyor. 7000 yurgan mashin. Kraska Fazla kras. toza. Toza ekan. Bahasi? 80'den geliştirip. Bahasi 80 million ekan. Undan kelishtirib qaytib berar ekanda. İBAM sizdanmi? Ama. Avam sizdanmi? Yok yok. Enasi 3 tanasi. Navbatdagi mashinamiz Damas. Balonlar yana zakonniy holatda yuriydi. Yana. Hozir ichini ochib salonni zakoniyat ko'rsataman. Yana salon ko'rinishi. Buni ham shu ichini chiqarib порики bor. Metan qo'yilgan. Hozir yillarini ham uni so'raymiz. Yana. Потолок ham bo'lgan ekan mana. Yana. Bu nechanchi yil? 21 bu. 2021 пробеги 67. 67 ming bahasi. Bunu 60'dan geliştirip veremem. Buni 60 milliondan kelishtirib qaytib berar ekan. Yana 3 mashin. Yana. Yangi telefon nomerini aytib bersangiz. 94'ten 94 dan 575 575 67 65. 67 65 telefon aytaverasiz. Kelishtirib qaytib beradi yana. Yana bu mashina. Basa bo'ladimi aka? Mumkin emas. Yetdik qani. Endi ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Balandga yurakka. Basa bo'ladimi aka? Basa bo'ladimi aka? Ha. Navbatdagi mashinamiz Damas. Hozir bir yandan so'raymiz. Ina balonlarning holati. Ichini chigori poriki bor. Ina salon ko'rinishi Malibu Litchek. Malibu'niki mana shu? Litchek ya unasi. Malibu'niki o'sha. Ina patolog bo'lgan depara koronkalar ham bor. Ina. Законный mashina, tayyor mashina. Orasidan mana bir sopur ekanmiz. Ina teglari metan qo'yilgan. Ina hozir ko'ramiz necha ming kilometr yurib ekan bu. Bari yurmabdi. Ina probeglari 29 102. Yana ko'rib oraverasiz. Hozir so'raymiz yillarini, hamma ma'lumotlarni. Shuncha bo'lgan a? Bo'lmagan. Shuncha bo'lmagan ekan. Nechanchi yil? 23. 2023 yil probegi 30 ming yurdi. 30 ming yurib turibdi. Kraska Radmi? Родной bahasi? 62. Bahasi 62 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib berasizmi? 60 et bulara 60 million ekan. Telefon nomer 99 99 509 509 72. 72 30. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradi. Kreditda bor tera? Ha. Bor. Telefon aytaverasiz yana. Mashina yoqqan bo'lsa, birdan rayt bosib qo'yaverasiz. Qanday qachon tarafga jo'naymiz endi? Olsa bo'ladimi aka? Navbatdagi mashinamiz Damas. Yana. Yana balonlarning holati. Arkadan görünüşü yine. Teglari metani bor. Hozir salonni ko'ramiz yana. Salonni Chigori bor, xo'riki bor. Yana salon ko'rinishi. Yana 109 ming ketdi. Salonni ko'rinishi. Hozir so'raymiz yana nechanchi yil ekan. Nechanchi yil? 2020 yil. 2020 probegi 109. 109 qora yurib kraska Kraska arka kapotda ozgina zang ketganda ko'rib tekshirtirib oraverasiz. Bahosi? 50 million. Bahosi 50 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib berasizmi? Undan kelishtirib qaytib berar ekanlar. Kreditda bor tera? Bor. Telefon nomer 93 753 753 66 66. Telefon aytaverasiz. Kelishtirib qaytib beradilar. Asa bo'ladimi aka? Navbatdagi mashinamiz Damas. Ya balonlarni qaratinglar. Zo'r stasioner yuriydi. Arkadan ko'rinishina. Metanlari bor. Yana teglarini ko'rsatgandan Ben yazdırmadım da size. Salonun ko'rinishi. Nechanchi yil? 2025 probegi 8155 kraska. Родной bahosi? Bahosi 78 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib berasizmi? Undan kelishtirib qaytib berar ekan 1-2 so'm. Kreditda bor tera? Chiqadi. Telefon nomer 91 916 05 55. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradi. Qaysi mashina tushunmadik endi? Tushunmay. Assalomu alaykum aka. Kerakmi aka? Ha. Shu egasi bolani shuni ko'ramiz qanaqa. Ana. Hay. Navbatdagi mashinamiz Damas ina. Balonlarni paket qo'yib turadi. Bu ham katta razmerda ina. Yana balonlarning ko'rinishi ina. Hazır salondan bir yandan göstərmə. Yəni teglərini soruyorsa, metanları bor. Ya. Hazır salonda görəmiz. İçinin monitorları var ekan. Yine içinin monitorları bor. Patolog bo'lgan. Tayyor mashin chigori poriki bor. Nima kerak? Ichaklari Nechanchi yil bu? 17. 2017 probegi 220. 220 kraska. Bir aşı jindagina bozgina. Gündü kunda bor ekan, yurib tekshirib olaverasiz. Bahosi? Bahosi 45 deb turibmiz, kelishtirib beramiz. Bahosi 45 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib berar ekanlar. 40 litre bor tera. Bor. Bor, telefon nomer 91lik 426 18 48. 91lik 916 91lik 426 426 18 48. 1848 telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar. Ichida sigaretni bo'lmasa berasizmi? Beramiz. Ber ekan. Chindan ekan masa bilan aka. Bor bizda. Navbatdagi mashinamiz. Yine Damaz Damaz. Yine. Yine şöyle zengi para ya. Götür beri bir veresi. Yine metanları bu. İç salonu. İçine chigori poriki ba. Buni ham patolog ena. Законный bo'shqina. Ena salon ko'rinishi. Ena. Buni hozir so'yimiz necha? Bu nechanchi yil ekan bu? 2019 probegi 260 kraska, Kraska родной kraska родной. Bahosi? 45. Bahosi 45 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib beradilar. Kreditda bor, telefon bor? Bor. Yangi telefon nomerini aytib bersangiz. Yangi. Yangi telefon nomeri telefon berasiz, ya'ni bu Damas shularida. Bormi sizdan bu? Avo. Bu sizdan olsa bo'ladimi aka? Yo'q. Bu ne? Bo'ldi, qaytamiz. Ne olacak ekranı gördün? Alisherbek tug'a.